Hozir zalga ketyapman. Regarga zal yo'q, regarga zal bo'lsa mashq qilardim deganlar uchun bu video. Men hozir sizlarga regarda zal borligini ko'rsataman. Mana bu regarni мост iga qarab chiqib boryapman. Bu yerda постоянно ГАИ turadi. Hozir bormi, yo'qmi, bilmadim. Bu qishloqdan kelgancha 5-ni круговой dan o'ngga to'g'ri до конца hokimiyatgacha, hokimiyatni oldidan raypogacha. Mana bu yer hokimiyat, hokimiyatdan chapga. Mana bu yerga полный yangi дом lar tushgan. Dushanbeni taksilari turadigan yergacha borib, chapga burilamiz. Mana shu yerdan chapga kiramiz. Короче, mana shu здания ni shu podvalda zal bu. Kelaverasiz. Mana shu zal.